تبدى هلال الشهر بالكون باسما، فأقبل بالأنوار خير المواسم، وغير بالأكوان أمرا نجله. تنبه فهذا الشهر شهر العظائم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi sana 2025-yil mart oyini 1 va Ramazon oyini ilk shanba kuni. Alloh subhanahu va taolo mana bu davom qilayotgan darslarimizni o'zi davomli va hamda manfaatli qilgan bo'lsin. Xo'p, biz asosiy sizlar bilan gaplashib ketayotgan mavzuyimiz Ramazon oyiga taalluqli bo'lgan mavzuda bir kitobdan dars qilib boshlagan edik. Bu Xolid Juhani degan kishini Al-Muxtasarul Mufid fi ahkamis siyam va adabil aid deb nomlagan kitoblari, ya'ni xosatan ro'za ahkomlari haqida gapirib o'tgan. Inshaalloh qo'ldan kelgancha gaplashib ketaveramiz. Xo'p, qarang, mana aytilyapti Al-Mabhasu Thani degan joyga kelganmiz, ya'ni ikkinchi bahs. O'tgan safargi darsimizda biz asosiy Ramazon oyini ham va ro'zasini ham fazlini aytib o'tdik va hamda mana bu Ramazon oyida bir katta bir kecha borki, bu katta bir ulug' bo'lgan kecha, u kecha nima deb turib aytiladi? Qadr kechasi. Mana shunga ham ishora qilib aytib o'tdik o'tgan safargi darsimizda. Xo'p, endi hozir demak ro'zani fazilatlari haqida bir qator to'xtab o'tamiz. O'zi ro'zani fazilatlari nima? Ro'zani bir qancha fazilatlari bor. Shulardan mana birinchisi, qaysi bir kishi Alloh taoloning yo'lida bir kun, ya'ni Alloh uchun ro'za tutadigan bo'lsa, Alloh ana shu insonni yuzini jahannamdan 70 yil uzoqlashtirib tashlaydi. Bu haqida Buxoriy va hamda Muslim Abu Said al-Xudriy radhiyallohu anhu dan hadis rivoyat qilib keltiradilar. Rasulullohni aytayotganligini eshitdim degan. Man soma yawman fi sabilillah ba'adallohu wajhahu anin nari 70 kharifa. Kim Allohning yo'lida bir kun ro'za tutadigan bo'lsa, Alloh uni yuzini, mana shu ro'za tutgan insonning yuzini jahannamdan 70 yil uzoqlashtirib tashlaydi deb turib aytilgan. Xo'p, endi bu yerda fi sabilillah degan joyi asosiy hadis sharh qilgan ulamolar alohida e'tibor bergan. Ya'ni fi sabilillah deyishdan maqsad ixlosmi yoki bo'lmasa jihod maydonimi bundan maqsad? Demak, fi sabilillah deyishdan maqsad nima deb turib aytiladi? Bu jihod degan ulamolar bor va hamda shu bilan birgalikda ya'ni toat degan ma'noni ham aytib o'tilgan. O'zi asosiy jihod ma'nosi aytib o'tiladi. Bunda gap bo'lishi mumkin emas. Kim Allohning yo'lida bir kun ro'za tutsa degani, ya'ni Allohning yo'lida yurib, jihod maydonida yurib bir kun ro'za tutadigan bo'lsa, Alloh taolo ana shu insonning yuzini jahannamdan 70 yil uzoqlashtirib tashlaydi. Demak, mana shunday deb aytiladi. Bunda gap bo'lishi mumkin emas. Tushundingiz-a? Xo'p, yana shu bilan birgalikda ba'zi so'zlarda fi sabilillah deyishdan maqsad yo'q. Bu qanaqa bo'lsa ham toat ibodat degan. Qanday bo'lsa ham toat ibodat holatida. Masalan, Ramazon oyida ibodatmi? Ana shu ham kirib ketaveradi yoki nafl ibodatmi? U ham kirib ketaveradi degan ulamolar bor. Demak, bundan maqsad oxiri ixlos bo'lib qoladi, ya'ni. Qarang, Shayx Xolid Juhani ham ma'nosini tushuntirib aytgan ekan. Ya'ni ma'no shuki, Alloh subhanahu va taolo ana shu insonni jahannamdan 70 yil uzoqlashtirib tashlaydi. Ya'ni 70 yil uzoqlashib qoladi. Qanday suratda uzoqlashadi deyilsa, ya'ni shu holatda deb aytilgan, mana suratini shunday deb aytilgan. Yaxshi chopqir otlar bo'ladi-ku, chopqir otlar. Ana shu otlar tez yugurishida 70 yil qaysi masofaga yetib borsa, ana shunchalik uzoq bo'ladi deb aytilgan ekan. Qarang, mana shu masala bor. Xo'p, keyin fi sabilillah degan joyini ham alohida ishora qilib aytib o'tgan. Fi sabilillah, ya'ni maqsad shuki, bundan maqsad qani? Bu har qanday yilda hamma qismi va hamda Alloh taologa farz ado qilish bilan bo'lsin yoki nafl ibodatlar yoki biron bir har qanaqa naflda turlari bilan Allohga qurbat hosil qilishlikni yo'l qilib turib, har qanday solih amalni qilgan odamga tushib ketaveradi bu degan. Tushunarli, fi sabilillah degan ya'ni om deb aytgan ekanda, mana omki har bir solih amalga tushib ketaveradi. Ya'ni ana shu solih amalda Allohga qurbat hosil qilishni maqsad qilingan har qanday solih amalga tushaveradi degan. U farzmi, naflmi yoki toat ibodatlarni turimi farqi yo'q. Bu yerda fi sabilillah qilib turib mutlaq aytildi. Odatda mutlaq aytiladigan bo'lsa, ko'pincha jihod maydoni qasd qilib aytiladi. Nimaga deyiladigan bo'lsa, sababi jihod maydoni o'zi ibodatga cheklanganda u yer. Ya'ni jihod maydoni degani ibodat maydoni deganida. Qarang, mana shu narsani aytilganki, va iza utliqa, ya'ni fi sabilillah deb o'zi aslida keladigan bo'lsa, u g'oliban jihod aytiladi. Jihod maydoni nazar tutiladi. Hatto sara li kasratil isti'mali ka'annahu maqsurun alayh. Hatto fi sabilillah deb ko'p ishlatilganligi uchun faqat nima deb aytilgan? Jihod maydoni nazarda tutiladigan bo'lib qolganda. Tushunarli, ana shu hadisdan maqsad shu deyilgan. Va yana aytiladiki, bundan maqsad yuqorida aytgan so'zimiz, yo fi sabilillah degani yana bitta so'zda niyatni faqat xolis qilishni o'zi degan. Ya'ni kimda kim bir kun Allohning vajhini xohlab turib ro'za tutadigan bo'lsa, ana shu inson jahannamdan uzoqlashadi degan. Demak, mana bu yuqorida o'qigan hadisimizda bir kun ro'za tutishni xolis bo'lib turib ixlos bilan ro'za tutishni fazli katta ekaniga dalil bor. Xo'p, endi yana ikkinchi hadis. Jannatda qiyomat kuni faqat ro'zadorlar kiradigan bir eshik bor. Buni bilamiz, eshitganmiz. Buxoriy va hamda Muslim Sahl radhiyallohu anhu dan rivoyat qilib turib keltiradi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan Rasululloh aytdi, jannatda bir eshik bor degan. Ana shu eshikning nomi Royyan deb aytiladi. Qiyomat kunida ro'zadorlar shu eshikdan kirib keladi. Ro'zadorlardan boshqa birontasi kirib kelmaydi. Ro'zadorlar qayerda deb aytiladi. Keyin ro'zadorlar mana shu eshikdan kirib kelishadi. Oxirgilari jannatga kirgan mahalda, oxirgilari kirganda eshik yopiladi. Endi hech kim bu eshikdan kirmaydi deb aytilgan. Bo'ldi, mana yopilgandan keyin hech kim bu eshikdan kirmas ekan. Demak, mana bu hadisda ro'zani ham fazli bor va ro'zador bo'lgan insonlarni ham hurmat izzatini joyiga qo'yish borda. Qarang, va ularni jannatda alohida Royyan deb nomlanishi bor. Faqat ana shu ro'zadorlar kirib, ro'zadorlarni hurmat qilinyapti xolos bu joyda. Demak, mana bu siz bilan biz tutayotgan ro'zamiz mana bu narsani fazlini umid qilsak bo'ladigan holat inshaalloh. Va shu bilan birgalikda inson nafl ro'zalar, boshqa shunaqa narsalarni albatta ko'paytirish kerak bo'ladi. Xo'p, endi uchinchi dalilni aytamiz. Qiyomat kunida ro'za o'zini sohibiga, o'z egasiga shafoatchi bo'lib keladi. Hatto u insonni jannatga olib kirib ketadi. Bu haqida ham Imom Ahmad sahih sanad bilan Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhumodan rivoyat qilib keltiradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: ro'za va hamda Qur'on qiyomat kunida bandani shafoat qiladi degan. Demak, ro'za bu amalda, Qur'on o'qish ham amal. Va biz hozirgi turgan oyimiz o'zi Ramazon oyi. Mana bu oy Qur'on nozil bo'lgan oy. Shahru Ramazon allazi unzila fihil Qur'on deydi Alloh taolo. Bu Ramazon oyiki Qur'on nozil bo'ldi bu oyda. Endi Qur'on o'zi shunday bir kitobki, muborak, barakati ko'p, xayri ko'p, yaxshiligi ko'p bo'lgan bir kitob. Demak, mana shu kitob bilan shug'ullanishimiz kerak. Ana shu Qur'oni Karimni xayr barakasidanki ertaga qiyomatga borganingizda mana shu Qur'on o'qigan Qur'oningiz, amal qilgan Qur'oningiz sizga shafoatchi bo'ladi. Shuning uchun ham ro'za va hamda Qur'on bandaga qiyomatda ikkalasi ham shafoatchi bo'ladi deyilgan. Ro'za aytadi: "Ey Robbim, men bu insonni taomdan va shahvatlardan kunduzida tiygan edim" deydi. Meni ana shu inson haqida shafoatchi qilgin, ya'ni shafoatimni qabul qilgin, men bu insonni tarafini olaman deydi. Ha, Qur'on ham aytadi: "Ey Alloh, kechasi men bu insonni uyqudan man qildim. Meni u insonni haqida shafoatchi qilgin" deydi. Ya'ni bu yerda Qur'ondan maqsad Qur'onni tadabbur qilib o'qishlik ham qasd qilinadi. Keyin hadisda davomida mana fayushaffa'an, ikkalasini ham shafoat qabul qilinadi. Ya'ni Alloh taolo ana shu inson haqida Qur'on bilan ro'zani shafoatini qabul qiladi. Haligi inson jannatga kiradi shu sababli. Alloh taolo uni jannatga kirgizib yuboradi deb aytilgan mana. Demak, qarang, mana bu so'zda ehtimoli bor ekanki, mana bu so'zda ehtimol borki, bu haqiqatda ham ro'za bilan Qur'onni savobi jasad shaklida bo'lishiga ehtimoli bor. Ya'ni jasad shaklida bo'ladi degan narsa bor, ya'ni. Haqiqatda mana shunday ehtimol, u katta bir ehtimollardan bittasi. Va Alloh taolo unda nutqni yaratib qo'yadi. Ya'ni ro'za bilan o'qigan Qur'on qiroatingiz bu amalda o'zi aslida bular. Ya'ni mana shu amal bir jasad shaklida bo'lib qoladi. Ba'zi hadislarda kelgan bu ma'no. Ha, demak, mana shunda nima bo'ladi? Nutqni yaratib qo'yadi Alloh taolo. Zero vallohu ala kulli shayin qodir. Alloh har bitta narsaga qodir. Va yana ehtimoli borki, farishtani vakil qiladi. Farishta ro'za bilan Qur'on nomidan gapiradi deyilgan so'zlar ham bor. Majoz ham ehtimoli bor. Misol keltirsa ham shu tamsilda ham ehtimoli bor deb, ya'ni shunaqa so'zlar aytilgan bu hadisning sharhlarida. Xo'p, endi 4-navbatda mana shu yana ro'zani fazilatidan Alloh subhanahu va taolo ro'zani o'ziga nisbat qilgan. Bu sharaflik va ro'zani ulug'lash uslubida o'ziga Alloh taolo izofa qilganda va ro'zani ajri nihoyatda katta, uni faqat Alloh biladi deb Alloh shuni bayon qilib qo'ygan. Qarang, mana Buxoriy Muslimda rivoyat qilingan hadisda keladi, Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Alloh taolo aytdi: "Kullu amali ibn Adam lah illa siyam." Odam bolasini har qanday amali o'ziga illo ro'za deb aytilgan. Ro'za unaqa emas. Qarang, nima demoqchi? Ya'ni odam bolasini har qanday amali uni o'ziga illo ro'za, unday emas ro'za. Ya'ni bu nima degani ro'za unday emas deyilgani? Ya'ni maqsad ro'za insonni o'zi uchun emas, ya'ni Alloh uni ajrini beradi deyilgan. Hozir hadisda davomida keladi. Va hamda bu hadisning o'zi sharhida har xil so'zlar aytilgan. Mana ba'zi hadislarda o'zi kelganda kullu amali ibn Adam lah illa siyam. Ya'ni odam bolasini har qanday amali o'ziga illo ro'za. Va ana ajzi bihi degan Alloh taolo. Men ro'zani o'zim mukofotini beraman degan. Hozir mana biz o'qigan hadisda fa innahu li, bu ro'za meniki degan Alloh taolo. Ha, ulamolar mana shunda ma'nosida ixtilof qilgan. Ya'ni illo ro'za meniki deb aytayapti-da, Alloh men o'zim mukofot beraman degan. Ya'ni mana shundan maqsad nima? Shunda ixtilof qilganda. Tushundingmi? Mana shu ixtilof qilinganligi bitta so'z aytiladiki, ha, demak Alloh taolo o'ziga nisbat beryapti. Ya'ni bu ro'zani ulug'layapti. Demak, ro'zani nihoyatda katta fazli bor degani. Tushunarli-ya? Keyin undan tashqari ro'zada riyo ko'zga ko'rilmaydi-da. Ya'ni riyodan o'zi xoli bo'ladi. Shuning uchun degan. Lekin namoz, haj, masalan, jihod maydonida yurish, sadaqa berish, bularda riyo tushib qolish ehtimoli ham bor. Ro'zada odam ro'za tutib yuraveradigan bo'lsa, tinkasi qurib riyo qilgani ham holat bo'lmaydi-da. Mana shunaqa so'zlar bor. Undan tashqari, bundan tashqari ko'p, ya'ni so'zlar bor, ya'ni. Ko'p so'zlar bor. Endi men hozir bularni aytib o'tmoqchi emasman. Lekin mana aytadigan narsamiz nima? Qarang, hadisni o'zini aytib ketaveramiz. Demak, odam bolasini har qanday amali o'ziga, illo ro'za. Fa innahu li degan Alloh taolo, mana ro'za meniki. Meniki deyapti Alloh taolo. Va ana ajzi, men o'zim uni mukofotini beraman degan. Ya'ni bu degani o'zim savobini ko'p, ajrini ko'p qilib beraman deganida. Va siyamu junnatun, ro'za qalqondir deb aytilgan. Junna deb aytiladi, ya'ni ro'za qalqon, insonni fahsh va munkarlardan to'sib qoladigan bitta qalqon. Qalqonni bilamiz-ku, ya'ni insonni mana jangga, ya'ni sovut taqib chiqadigan bo'lsa, sovuti bo'ladigan bo'lsa, ana shu o'qlarni o'tkazmaydi, ya'ni xuddi shunaqa ro'za. Demak, bu hadisda ro'zani katta fazli bor va ro'zaga undash bor. U faqat farz ro'zasi emas, nafl ro'zalar ham kirib ketaveradi bunga. Xo'p, 5-navbatda yana mana shu hadisdan biz foyda olsak bo'ladi. Ro'za o'z sohibini dunyoda gunohlardan saqlaydi, oxiratda jahannamdan saqlaydi. Zero o'zi yuqorida ham aytildi-ku, qarang, kim bir kunda, ya'ni bir kun Alloh uchun ro'za tutadigan bo'lsa, Alloh uni jahannamdan 70 yil uzoqlashtirib tashlaydi. Demak, ana shu oxiratda sizni jahannamdan saqlash ham, ya'ni jahannamdan saqlash ham borda mana shu narsada. Demak, mana shu katta fazilatda. Xo'p, 6-navbatda ro'za ibodatlarning ichida savobi ham nihoyatda katta. Savobi ham mo'lko'l, ya'ni ro'zani. Bu haqida Nasoiy hadis rivoyat qilib keltiradi. Xosatan hadis sahih sanad bilan Abu Umoma radhiyallohu anhu dan kelgan. Aytadi: Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bordim. Aytdim: "Ey Rasululloh, meni bir buyruqqa buyuring, men shu buyruqni ushlab yuray" deb turib aytdim deydi. Tushunarli-ya? Faqultu murni bi amrin akhudhu anka, ya'ni menga bir buyruqda aytdingki, ya'ni sizdan deb men ana shu buyruqni ushlab yuray degan. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadi, qarang: "Alayka bis-sawm fa innahu la misla." Sen ro'zani o'zingga lozim tut, zero ro'zani misli yo'q degan. Qarang, ro'zani o'zingga lozim tut deb aytyapti. Ro'zaga o'xshashi yo'q deb aytganda. Xo'p, endi mana bu hadisni mana sharhida, ya'ni fa innahu la mislahu fi kasrati savob. Savob ko'pligida ro'zaga o'xshash narsa yo'q deyapti. Demak, ro'zani savobi anchagina, talaygina. Ro'zani ko'p savoblari bor. Va la mislahu fi kasri shahva. Shahvatni, xohishni sindirishda ro'zaga o'xshash narsa yo'q. Qarang, mana shu holatda-da katta-katta ayimmalar mana shu ro'zaga odatlanganligini ko'rasiz. Ha, men ahli ilmman, men ilm o'qiganman, men kitob o'qishim kerak deb ana shu kitobiga cheklanmagan katta-katta imomlar. Mana Imom Ahmadning qissasini ko'ring. Masalan, uzun qissasi bor Imom Ahmadning, xosatan Imom Ahmadning davrida mo'taziliylar bir kuchayib ketadi. Imom Ahmad qancha o'rtada kaltaklanadi. Hatto ana shu kaltaklanayotgan joyda qattiq kaltak yeganligidan bir odam suv berar ekan. Imom tinkasi qurib qolgan imomni quyoshga olib chiqib qo'yishgan, orqasida urib kaltaklayapti. Keyin suv berilganda, mana shu suvni ichib ol, ja bo'lmay ketdi, holating qurib ketdi deganda, yo men ro'za edim degan. Subhanalloh deysiz. Ha, xuddi shu holat Imom Ahmad mana shu vaqt o'tgandan keyin hali xalifa tavba qiladi. Keyin imomni oldingi mana shu Imom Ahmadga bo'lgan ishlarga pushaymon bo'lib turib, Imom Ahmadni mehmonga chaqiradi. 3 kun saroyda qolib ketadi. Hali Imom Ahmad 3 kun saroyda ovqatini yemaydi. O'zini cho'ntagida shu tolqonlar solib kelgan bo'ladi, ana shuni yeb yuradi. Va ro'za tutib oladi har kuni. Shunda xalifaga aytishadi, bu odamni bu yerda ushlab turavermang, kekkizib yuboring. U o'lib qolishi mumkin, hech narsa yemayapti baribir degan. Ya'ni saroydan bir narsa yegisi kelmagan. Saroydan bo'lmasa o'zi saroy bo'lmagan, xalifalik bo'lgan, lekin yemagan ana shu taqvo qilganligidan-da. Mana bu hammasi nimani fazli? Ya'ni men shunga ishora qilmoqchimanki, nimani fazlidan edi bu? Ro'zani fazli edi. Demak, inson ro'zaga agar odatlanib, ro'zaga o'rganadigan bo'lsa, katta-katta yaxshi ovqatlarni oldida ham o'zini bemalol tiya oladi. Mana Imom Ahmad tiygan-ku. Vaholanki ana shu qissada keladi. Imom Ahmadni 3 oyligini bitta dasturxon qilib yozib qo'ygan. Imom Ahmad bir oyda 40 dirham ishlatardi deb aytilgan. 40 dirham. Do'koni bo'lgan, ana shuni ijaraga berib qo'ygan, arendaga berib qo'ygan, ana shundan tushgan pulni ishlatardi ekan. Lekin hali xalifa dasturxonga yozgan narsalari 120 dinorni tashkil qilgan. Ya'ni Imom Ahmadning 3 oylik oyligi u. Lekin imom u yerdan narsa yemadi. Chunki nafsda ham shunaqa narsa borki, yegandan keyin yana yegisi keladi. Shuning uchun ham haligi bir so'z borku, ya'ni inson qachon ochlikka chidaydi deyilsa, qachon yaxshi ovqat yesa, shundan keyin ochlikka chidaydi. Chunki yaxshi ovqat yegandan keyin sal mandaroqdagi ovqat yegisi kelmay qoladi-da. Qani shunaqa narsa bo'lib qoladi. Shuning uchun ham inson nafsini o'rgatishlik kerak. To'g'ri, buni aytish oson, lekin qilish qiyin. Lekin Ramazon oyi siz bilan bizga juda katta fursat shu narsada. Ramazon oyida juda katta biz fursat qilib foydalanib olsak bo'ladi. O'zimizni odatlantirib, o'rgatib olsak bo'ladi. Kamida Ramazon oyi chiqqandan keyin ham, masalan, eng bo'lmadi deganda dushanba, payshanba kunni ro'zalari mana shu narsalarni lozim tutish kerak-da. Bo'lmadi bu, men ro'za tutolmayapman deydigan odamlarga o'zasida. Qarang. Demak, bu ro'zani tengi yo'q ekan, savob ko'pligida va shu xohish istaklarni sindirishida. Va daf'in nafsil ammara, yomonlikka ko'p buyuradigan nafsni daf qilishda ham va shaytonni daf qilishda ham ro'zani misli yo'q. Demak, ro'zada juda katta bir foyda bor. Xo'p, 7-chi navbatda ro'za gunohlarni, xatolarni kechirilishini sababi. Buxoriy Huzayfa radhiyallohu anhu dan rivoyat qilib turib keltiradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdi: Kishini, bir insonni, kishini o'zini ahlida va molida va bolasi va qo'ni qo'shnisidagi fitnasi, ya'ni bu degani Kishi o'zini ahlida fitnalanishi, ya'ni bu degani o'zini oilasi bilan urushadi, janjallashadi, ba'zida oilasiga qattiq gapirib qo'yadi va o'zini molida, ya'ni ba'zida isrof qilib yuboradi va farzandida ba'zida ularga zulm qilib qo'yadi va jarihi deyapti, mana qo'ni qo'shnisida, ya'ni shunga o'xshagan holatlarida kishini fitnasi, shu fitnasini, ya'ni ba'zi xato kamchiliklarini nima demoqchi, mana namoz kafforat etadi, ro'za kafforat etadi, sadaqa, amri ma'ruf nahiy munkar kafforat bo'ladi shu narsalarga deyilgan. Ya'ni mana shu joydagi fitnadan maqsad nima ekan? Ayyati li ajli man zukira fil hadis bima la yahillahu. Ya'ni hadisda zikr qilingan kishilar sababidan halol bo'lmaydigan narsani qilib qo'yish. Ya'ni hadisda hozir zikr qilingan kim zikr qilindi? Insonning ahli, farzandi, qo'ni qo'shnisi. Ya'ni shu hadisda zikr qilingan insonlar uchun deyapti, ya'ni ayyati li ajli man zukira fil hadis bima la yahillah degan. Ya'ni inson halol bo'lmaydigan narsani qilib qo'yadi ba'zida, o'zini ahlini deb turib. Masalan, o'zini ayolini tarafini olib qo'yadi, birovlarni yomonlab qo'yishi mumkin. Bolasini tarafini olib turib, birovlarni yomonlab qo'yishi mumkin. Tushunali-ya? Shuni aytilyapti-da, au yuhilu bima yajibu alayhi, yoki biz aytgan narsamiz bu. Ya'ni o'ziga vojib bo'lgan narsani buzadi. Masalan, yaxshi haqlarini bera olmay qoladi. Masalan, ahli ayoliga, farzandlariga yaxshi nafaqa bera olmaydi. Ha, shunda uni xato kamchiligiga namoz, ro'za, sadaqa, amri ma'ruf, nahiy munkar, mana shu narsalar o'zi kaforat bo'lib ketadi deyilganda. Qarang. Xo'p, yana ro'zador odamni ikkita xursandchiligi bor. Bu 8-navbatda. Bular hammasi hozir biz fazil haqida gaplashyapmiz, keyin ro'zani ahkomlariga kirishib ketamiz. Demak, ro'zador odamning ikkita xursandchiligi bor. Buxoriy va hamda Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilib turib keltiradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdi: Ro'zador odamning ikkita xursandchiligi bor. Bir xursandchiligi ro'zasini ochgan mahalda. Ya'ni ovqat yeydi, xursandchiligi mana shu bo'ladi-da. Ro'zasini, ya'ni biz nima deb qo'yamiz buni? Og'zini ochgan paytda xursand bo'ladi. Va yana bir xursandchiligi Robbisiga yo'liqqan paytda. Robbingizga yo'liqqan mahalingizda Alloh taolo shu tutgan ro'zangizga ajr mukofotingizni beradi, ana shunda xursand bo'lasiz. Mana shu narsalarni Allohning huzuriga, shu ajr mukofotlarni soppa sog'lom olib borib olishlik eng qiyinchilik, insonning fitnasi mana shu joyda-da. Nima demoqchiman? Ya'ni inson savob qiladi, ajr qiladi. Ya'ni ajr qo'lga kiritasiz, sadaqa berishingiz mumkin, ro'za tutishingiz mumkin, namoz o'qishingiz mumkin, mana yuqorida hadisda kelgandek. Endi mana shu narsani Allohning huzuriga olib borib olishlik katta narsa. Chunki inson ozgina vaqt o'tgandan keyin maqtanib qo'yishi mumkin. "O, men palonchiga palon narsa bergan edim, palonchiga palon narsa qilgan edim" deb maqtanib qo'yib, kafforat, ya'ni ana shu narsalarni yuvorishi mumkin-da yaxshiligini. Shuning uchun ham biz oyatlarda tadabbur qilsak, qaysi bir kishi man jaa bil hasana deb aytilganda, jaa kalimasi bilan kelgan. Ya'ni bu degani yaxshilikni ertaga Alloh huzuriga olib borsa deb turib aytilganda, demak olib borishlikda ish katta ya'ni. Demak hozir men aytmoqchi bo'lganim va farhatun inda liqoy robbi, Robbisiga yo'liqqanda bir xursandchilik bo'ladi deb aytilyapti. Ana shu xursandchilikka yetishib olish uchun inson anchagina sinovdan o'tishi kerak bo'ladi. Mana ba'zi darslarda ham o'tdik-ku. Ya'ni Hurmatu ahlil ilm kitoblarini sharh qilganimizda ham mana g'iybatning yomonligi. Inson ertaga oxiratga borgandan keyin muflis bo'lib qolishi mumkin. Katta-katta yaxshiliklar bilan borib turib, qancha amri ma'ruf nahiy munkari bo'lishi mumkin. Qur'on tilovati, birovlarga yaxshilik qilgan, ko'p namoz o'qib, ko'p ro'za tutgan, lekin uni tuhmat qilgan, uni g'iybat qilgan, unga bo'xton qilgan, shunaqa bo'lib chiqsa nima bo'ladi? Bu inson muflis bo'lib qoladi. Ya'ni mana shu yaxshiliklari olib boshqa odamlarga berib yuboriladi. Yaxshiliklari qolmasa boshqalarning yomonligi olib bu odamning ustiga qo'yib qo'yiladi. Haqiqiy muflis, haqiqiy ziyon ko'rgan odam mana shu-ku. Demak, bizga kerak bo'lgan narsa mana bu dunyodan sog'lom o'tib olish, ixlos bilan o'tib olish. Qarang, ulamolar mana bu hozir yuqorida o'qigan hadisimizni sharhida aytganki, ya'ni Robbisiga yo'liqqan mahaldagi xursandchiligi inson o'zi ko'zi bilan ko'radigan ro'zani mukofoti, ro'zani savobi, mana shu narsalar va Allohni va tazakkuri ni'matillahi ta'ala alayhi bi tawfiqihi lidalik. Alloh o'zi insonga tavfiq berishi bilan Allohning ne'matini eslashi. Ya'ni Allohning ne'matini, dunyodagi ne'matlarini eslayotgan inson oxiratga borgandan keyin, nafaqat oxiratga borgandan keyin, balki inson mana bu hayotda joni chiqayotgan mahalda bu hayotdagi muddati tugaganligi uchun qattiq afsus nadomat qilib qoladi. Chunki ba'zi hadislarda keladi, ma min mat, ya'ni qaysi bir kishi o'lsa illa nadim deyilgan, illo nadomat qiladi. Bu hadis om, hech kim mustasno emas. Hech kim mustasno emas degani. Kim o'lsa, kim bo'lishdan qat'iy nazar, u nadomat qiladi deb turib aytilgan. Nadomat qilganligi nimada bo'ladi? Gunohlarni qilib yurgan odam, bu gunohlardan men to'xtamabman degan nadomati bo'lsa, shuncha yaxshilik, ajr mukofot, savoblarni qilib yurgan odam mana bu savob, ajr mukofotlarimni ko'proq qilolmabman deb turib afsus nadomat qiladi. Ya'ni mana bu joyda ham, mana bu hadisning sharhida ham shu narsa borda. Ertaga oxiratga borgandan keyin men dunyoda ro'za tutgan edim-ku. Ana shu ro'zalarni yana ham ko'paytirmaymanmi? Chunki Alloh taolo shuncha ne'mat berar ekan, ha estikina deb qoladi. Qarang. Ammo ro'zasini ochgan mahalda inson xursand bo'lishiga keladigan bo'lsak, nima, qanaqa xursand bo'lishi deb aytilsa, ro'zasini ochganda mana ochlik ketadi, chanqoqlik ketadi. Chunki bemalol u bu narsa yesa muboh bo'ladi. Mana bu xursandchilik tabiiy. Bu zehnga birinchi keladigan o'zi narsa, bunda gap bo'lishi mumkin emas. Va yana aytiladiki, inson o'zini ro'zasini ochishi bilan xursand bo'lishi degani, ya'ni ro'zasini masalan 30 kun to'liq bo'lishi ham nazarda tutib aytilgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bu degani bo'ldi, ro'za tugadi alhamdulillah degan ma'noda bo'lishi ham mumkin. Ibodat yakunlandi va hamda ibodatda alhamdulillah mana shu 30 kun ro'zani men tutdim, sog' salomat degan ma'noda bo'lishi ham mumkin. Shundan keyin ajrini, mukofotlarni umid qilayotgan holatda bo'lishi ham mumkin. Xullas, qanday bo'lsa ham biz mana shu hozir ikkita sharh aytib o'tilgan, ana shu sharhni qaysi birini aytadigan bo'lsa ham hech qanday to'siqlik yo'q. Shuning uchun mana hadisga sharh berganda ham shuni aytib o'tibdiki, vala mani'a minal hamli ala ma huwa a'ammu mimma zukir. Ya'ni zikr qilingan narsadan ko'ra yana ham umumiyroq bo'lgan narsaga haml qilsak hech qanday ma'nosi yo'q. Ya'ni boshqacha so'zlarda aytsak ham hech qarama-qarshilik yo'q. Chunki har bir insonning xursandchiligi o'zini holatiga qarab turib bo'ladi. Ya'ni masalan, ro'zasini ochayotganda bir inson yaxshi go'shtlik ovqat yeyman deb ochadi yoki chanqab ketgan odam chanqog'ini qondirish maqsadida bo'ladi. Hammaning holati har xil. Bu narsada insonlarning o'rinlari har xil, ya'ni. Shuning uchun ham insonning xursandchiligi bu yerda muboh. Bu tabiiy xursandchilik. Va ba'zi holatda xursandchilik u mustahab holati bo'lib qoladi. Ana shu mustahab holat qaysi holat? Ya'ni birinchi so'zda zikr qilingan holat bu. Ya'ni shu ochlik holati ketadi, mana shunga o'xshagan holatlar va hokazo. Yoki bo'lmasa yana ba'zi xursandchiliklar bo'lishi ham mumkinki, ya'ni mana yuqorida aytdik-ku, yana ham umumiyroq bo'lishi mumkin. Masalan, birovlarga iftorlik qilib berish holatlari va hokazo kirib ketaveradi, ya'ni mana shu narsalar. Xo'p, endi 9-navbatda ro'zadorning og'zini hidi yana ham yoqimli bo'lib qoladi. Ya'ni o'zi aslida och qolganda insonda oshqozondan boshqacha hid chiqadi, lekin ana shunga nima deb aytiladi? Al jazau min jinsil amal degan qoida borda, ya'ni al jazau min jinsil amal. Jazo, mukofot shu amalda jinsidan bo'ladi. Ya'ni insonni masalan, hali och qolgan paytda oshqozondan chiqadigan noxush hid, ya'ni o'ziga yoqmaydi. Lekin mana shu hid Alloh huzurida xushbo'yliroq bo'ladi. Qarang, mana shuni aytilganda yana ham pokiza bo'ladi. Alloh huzurida miskni hididan ham yaxshiroq bo'ladi deb aytilgan. Ya'ni ajr shu darajada bo'lib ketadi. Buxoriy Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilib turib keltiradi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan. Rasululloh aytdi: "Kullu amali ibn Adam lah illa som." Odam bolasini har qanday amali o'ziga illo ro'za degan. U ro'za meniki deydi Alloh taolo. Hadis qudusiy bu. Men o'zim uni mukofotlayman degan. Wala khulufu fi fami wala khulufu fami soim. Ro'zadorning og'zidagi hid atyabu indallohi min rihil misk. Allohning huzurida miskni hididan ham yaxshiroqdir deb turib aytilgan. Miskni hididan ham yaxshiroqdir. Ya'ni bu degani ana shu ro'zadorning og'zidagi hid deb aytyapmiz. O'zi xuluf degani xolafa kalimasi orqada qolgan narsa deganida, ya'ni maqsad og'zini hidini o'zgarishi. Ana shu Alloh taoloning huzurida yana ham ajri kattaroq, yana ham ajr savobi ko'proq bo'lib qoladi deganida. Tushundingizmi? Ya'ni mana shu ma'noda. Mana bu joyda demak biz bilamizki, mana bu ro'zamizni nafl ro'za bo'lsin, farz ro'za bo'lsin, katta ajr mukofotlari bor. Lekin xosatan farzda gap bo'lishi mumkin emas. Farzda o'zi zotan alohida dalillar ham kelgan. Ba'zi mana hadislarda keladi, hadis qudusiyda ham kelgan bu. Buxoriy rivoyat qilgan. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in mimma aftaratuhu alayh. Banda menga men unga farz qilib qo'ygan narsalarning ichida boshqa biror bir narsa bilan qurbat hosil qila olmadi degan. Ya'ni banda men bandaga nimani farz qilgan bo'lsa, ashim ibodatlarni qilishi bilan menga yaqin bo'ladi deydi Alloh taolo. Allohga yaqin bo'lib boraveramiz biz farz ibodatlarni qilishimiz bilan. Va yana hadisning davomida kelganki, bir banda bir nafl ibodatda davom etadi, hatto Alloh taolo men uni yaxshi ko'rib qolaman degan. Yaxshi ko'rib qolsam, ko'radigan ko'zi, ushlaydigan qo'li, yuradigan oyog'i bo'lib qolaman deb aytgan. Agar mendan panoh so'rasa, panoh beraman. Mendan nima so'rasa shu narsani beraman degan. Xullas mana bu hadisda ham ibodatda davom etishni fazli katta. Shuning uchun ham ba'zi hadislarda ayni shu ma'nolar aytilganda, ya'ni ozgina bo'lsa ham, ozgina ibodat bo'lsa ham davomiy bo'lishlik yaxshiroqdir deb aytilgan. Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oz bo'lsa ham amalda davom etardi. Kunlik Rasulullohni Qur'on o'qish holatlari bor edi. Faqat Ramazonda emas, kunlik holatda Qur'on o'qirdi. Va Rasululloh xossatan Ramazonda Qur'onni Jibril bilan dars qilardi. Va oxirgi vafot etadigan yillarda 2 marta Qur'onni Jibril bilan o'tkazib chiqqan. Ya'ni biz ham mana shu Ramazon oyida foydalanib o'zi talib ilmlar bilan odatda dars boshlaymiz shu tafsirda. Shu bahona bo'lib tafsirlar ham tugab qolgan alhamdulillah. Ba'zi tafsir kitoblarimiz tugagan, mana tafsir Jalolayn, Zubdatut tafsir. O'tgan yillari Qur'onni o'zini tarjimasiga kirishni boshlagan edik. Qur'onni o'zini tarjima qilib, qisqacha bir ma'nolarini aytib chiqib dars qilyapti. Endi u ham ba'zi bir favqulodda holat bilan to'xtab qolgan edi. Ya'ni mana shunaqa oy bu oy, Ramazon oyi. Qur'on oyi, amal oyi, ibodat oyi. Demak, insonni Rasulullohda bo'lgan mana bu narsa. Demak, siz bilan bizga namuna bo'lish kerak-da. Rasululloh kunlik namoz o'qirdi har kuni. Kamida inson, ya'ni Ramazon bo'lsin, Ramazondan tashqarida bo'lsin, alohida o'zi kunlik masalan tahajjudga o'xshatib namoz o'qib yurish kerak. Rasululloh har kuni tahajjud o'qigan. Masalan, tahajjudga bir uxlasam men turmayman degan odamlarga ham oldin ham yechimda aytganmiz. Ha, siz bir uxlab tura olmaydigan bo'lsangiz, unda o'qib yoting. Ha, 2 rakat o'qing, 4 rakat o'qing, ya'ni 2 rakat 2 rakat qilib, 6 rakat o'qing, 8 rakat o'qing. Mayli qisqa-qisqa bo'lsin, uzun bo'lmasin masalan. Rasululloh doim mana shu narsaga e'tibor bergan. Doim Qur'on o'qigan va doim tadabbur bilan o'qigan. Mana shu bizga eng muhim bo'lgan joyi o'zi shu. Xo'p, xullas mana shu joyda o'zi to'xtasak bo'lar ekan. Endi qolgan mavzularni keyingi darslarimizda aytib o'tamiz. Xo'p, hozir biz mana shu joyda o'zi to'xtasak, endi kelasi safar 3-bahs haqida gaplashamiz. Ya'ni 3-bahsda bima yustaqbalu shahru Ramazon. Ramazon oyi nima bilan kutib olinadi? Ya'ni Ramazon oyiga qanaqa qilib kirib kelamiz? Qanday holatda bo'lishimiz kerak Ramazonga kirib keladigan odam? Ayni mana shu mavzularda gaplashamiz ekan inshaalloh. Mana shu joyda to'xtaymiz bo'lmasa, Alloh taolo o'zi darslarimizni davomli va hamda manfaatli qilgan bo'lsin. Vallohu a'lam.